Thank you.
Это вот черепаха, видишь? Вот, вот Джасмина черепаха. Thank you.
بگم اکولا بالا اکولا بردم بالا Ne? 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 Ne?
Halka kasaktır. Ana bu çekke bir yaktan çok. Üzülü gün akarı. Çünkü akarı kelle sakın bırlat.
Мелкие мелок питающие. Чего я мелок питаюсь? Thank you.
Kulüp ne haber şu an? Kırtta yapma ya. Bana kopyur adam. Thank you.
Sabzi yurganda faqat sabzi chiqadigan bo'libdi. Bu ham suvga kirib chiqqan bo'lmaymi? Hali qurimagan. Qochib ketdi. Yomon boshiga tushdi. Bolachalari. Ovqat bo'lib yuradigan kattalar ham otmayapti. Bu bor edi bular. Ichkarida. Ammo niya bu? Mana bular bor edi. Bu yo'q. Alqasi. Yo'q, bu tushib yuradi. Ketdi. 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 Я вот тебе видео хочу показать. А это ведь что? Она хорошо. Ну, мы сегодня видео снимаем, Bu ichki. Tut. Shu bola qo'yib mana. Ichki. Qarang-lar, va.
Bular tuplamaydi. Bul bo'ladimi? Tuplasa bo'lmi? Chiqib ketadimi? Я смотрю, Степан. Мама, посмотри, пожалуйста. Я смотрю, Степан. Ана, вон, ещё фона. Oh, that's
ko'p narsa yegisi keladi. Tayyor. Ha, kim bilir, oyoq kiyimchasi qolib ketdi. Mana ikkita barabar ikkala bittasi tushib ketgan bo'lsa, ikkinchisini tashlab oldim. Men qasam yo'q. Qo'lim yorib qoldi. Zirafaga yetib keldim. Kichkina chana. Sirini o'xshatadi, qo'rqasiz. Biz zo'r edim. Daraxtga mana qo'yganim qurib ketgan joyga bugun yo'lantam chamiz, bitta ko'raylik. Jirafa bor edi, jirafani olib qo'yishdi. Jirafa o'ldirib chiqib keldi edi. Mamut deydi, tashrif. Bu nima bu? Zanadi. Hokkus. Ice bo'lsa kerak, qoralaylikdan ice. Bilat, men senga beraman qadam. Men mashinani chiqotgan ekanman. Mana qachon qarab o'tasiz, ochiq. Mamam chasib boraman, mana bu. Burni teshib yubor. Bu prozrachniy qachon? Qomda teshib yubor. Чекпадыр, кырым. Чекмагам, лекапта да сэмбикти көтөрөмө. Кысадасың үч чөк. Йо, тий, кой. Йөрө. Аа, кумшо кити. Яа, кайсы?
Мама, фламинго, чай да. Биологияны зор оқигансызды. Биологияны зор оқигансыз. Qaytib keldi bu? Yerdasiz. Qizim nima kelib kelaman men. Bu tizam oxiri. O qo'rqmang, nima bilan jazasiz? Ой, чочит ты шо сам, бы? А, ты не надо так больше. Он чинал, где Ishlam yapti ekan. Oyog'ingiz sezganmi deymanda? Yo'q. Yopon degani mana bu. Mm-hmm.
popkorn bergan hamma qushlarni ko'rib qo'yasizmi? Kim mana? Popkorn bergan hamma qushlarni ko'rsangiz bo'lib qolsa. Yo'q, kechqurunga bormay. Balki mumkin emas tur. Это тоже какая-то пацана. Yoqishga harakat qilyapti, ko'rdingmi? Anaqa shunaqa o'zini tutyapti, patini qilyapti. Patata. Voy, mana qarang. Yemiydi. Gel olmadı. Temas diyeyim. Miyiz miydi bu kadar sanırım? Bir göğüs vereyim. Sizi bir orsam mı? Anne ettim ki bu kadar sen miyiz miydi dedim. Да, қатырып қойған екен. Өліп көп ілі қамас. Өліп көп ілі қамас.
Yomo sasıq ekan. Uçtan. Hmm,